Assalomu alaykum o'rtoqlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar, sog'lar joyidami, charchamasdan. Sizlar bilan albatta Yu Sanjar va men Sanjar. Kechki soat 1, xullas sizlar uchun yangi o'yin topdim. Metal degan o'yin, janri horror. Qo'rqmaysizlar degan umiddaman. Play Marketda bemalol yuklab olsanglar bo'ladi. Gapni cho'zmasdan qani unda boshladik. Xullas kiramiz. Birinchi o'yinga My kiramiz. work took a little bit more time today, and I had to go home at night. There was a snowstorm. Come home as soon as possible. Xullas boshlab oldik o'rtoqlar. Qayerdaman? Qafasdaman. Xullas o'rtoqlar, chatda o'yinda o'qib ko'rdim, chatida xullas qafasda bo'lar ekanmiz, mantiqiy savollar bo'lar ekan. Va biz bu yerdan chiqishimiz kerak ekan. I have to leave this fucking place. So'kinma, iya, yosh bolalar bor. Nima qilamiz endi bu yoqga? Ochil. Xullas horror ekan. Biz xullas bu yerdan qochishimiz kerak ekan, xullas yo'lini topib o'rtoqlar. Buning uchun bizga nima bo'ldi? U bolg'a topdim. Mana bu kulishni ham olamiz. Ol. Olmas ekan. Bu nima? Gazeta. Dekabr -23. Va onangni -25 bizda bo'lsa bormi? Meni o'ldiradi. Yo'q, ichiga kirmaymiz. 220 voltda meni kuydirar ekan. O'zqat. Elektr yo'q deyapti. Elektr nega yo'q? Ha, mana bu uzilgan ekan. Tug'ilmaydi. Broken deyapti. Ya'ni o'rashga nimadir kerak deyapti. Bu nima? Ye? Bu nima? Save. Save. Nima olinmasa nima qilamiz? Bu nima? 6. Bu nima? O'qishga vaqtim yo'q. Mana bu nima? Kalt-ku bu. Nima olinmayapti bu? Olin. Damn it. Who's making that noise? Enangni. Nima qilish kerak? Kelyapti-ku siqirt. Qayerdan keladi u? Bu yoqdanmi, u yoqdanmi? I should rush back to the cage. Sharsiy teginmadim men. Kir, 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 kir. Kir, kir. I hope he won't notice that I was outside the cage. Kirish deyapti, kalt deyapti. Nimadir ochamiz ekan bu kalt bilan. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda. Au. Well, wait a second. Men qarachi, isqirt, basharangni ko'raylik. Maraz, men o'g'irlab ketib, go'shimni yeysanmi? Qo'y go'shti yo'qmi? Mol go'shti yo'qmi? Goddamn imagination. Isqirt. Basharangga ayturim, maymun, topolmaysan. Men shunga keldim-u chiqdim, o'zi endi boshladi. Men kaltni nima qilaman, e? Qayerga ishlataman buni? Bu ochilmadi. Nima edi? Ha, raqam bor ekan. 4, 6. Mana bitta 1 bor ekan. Tavakkal bo'ldim. Ochila. Ha, bosish kerak ekan. U mana izolenta. Izolentani men bildim nimaga qilish kerakligini. O'raldim shunday. Endi qani boschi? U so'roq parolni men qayerdan bilaman? Xullas 3 ta raqam topdim. 1, 4, 6. Boshqa raqam yo'qmi? Buni qonni qaraman bu yerda. 7 bor ekan. Tek 6, 4, 71, 64, 71. Tak, tavakkal. 64, 71. Kim bu bola? Ko'zi qora. Ana eshik ochildi o'rtoqlar. Yo'q, yopiq deyapti buni. Bab, yo'q ochilibdi. Cho'milamiz, cho'milamiz, cho'milamiz deb hazillashardim. Qonni qara, onangga mag'iz, nechta odam o'lib ketgan bu yerda. Tualetda shar shar kech bo'lganda. Mana bu nima? Men nima qilaman buni? Mazg'avani qara, balchiq-ku bu. Suvni ol deyapti. Tagida bo'lishi mumkin deyapti. Salafan nima keragi bor? Mana ichi ko'rinib turibdi-ku. Ye. Pituq, ha, tashqari sachramasligi uchun, ey, kalla ishlatlaring, ey. Bu yerga kiyim qo'yamiz. Bu yerda nima ekan? Bo'ldi, nishasi yo'q. Ey, bir folder emasmi, ey. Ha, buni adashmasam men bildim. Agar to'g'ri aytgan bo'lsam. Kelib qolmaydimi? Shovqiniga. Ochib oldik. Xo'p, endi nima qilaman bu tayoqni? Bu nima? Ha, buni yasarkanmi? Boshqar buni. Bu nima? Lever deyapti. Mashitga tushdik. Sanjar topoq deyishadi bizani. Oldingi o'yinlarimizni ko'rsak, Sanjar topoq hammasini topib tashlaydi. Kulish bilan nima qilaman? Vannani to'g'rilayman. Tamam. Ochdim, suv ketmayapti-ku. Nima qilay endi? Bunga urushga narsa kerak deyapti. Sinmayapti. Nimadir bor bu yerda. Va temir arasan-ku, kesib tashla, isqirt. Bu uning cho'chqani kallasimi? O'zimi? O'dinglar. To'g'ri, ana. Valla, kecha o'yinda qo'rqib ketmaylik. Mana nima ekan? Bossam hozir yugurib kelmaydimi? Emmagir. Qoch, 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 qoch. Qoch. Mana bu yerni yop. Yop, yop, yop. Endi nima qilaman? Eshikni yop. Close. Buni o'chir. Mana izolenta olinmaydimi? Bo'ldi. Qoch, qoch. Vaqt bo'ldi. Ozgina qoldi. O'ldirib qo'yishiga isqirt. O'tiribman mana bu yerda. Obunachilar bilan hangama qilib, savollar yaxshi bola chaqa zo'rmi deb. Ertaga qor yog'ar ekan deb. Ertaga deganim aniqroq bugun, chunki men video qo'yaman, bugun bo'lgan hisoblanadi. Pashole. Chiq. Aytganim nima qilaman? Nima qilaman men gazetani? 14 2013 yil dekabr deyapti. Hozir noyabrga, bo'ldi. Voy pituq. Yanvarku. Kir ichkariga. Atyorka bilan nimani ochaman? Suvdimi? Suvni qanday ochasan? Tovuq. Nimani ochasan? Ana bolg'ani ham uchi topildi. Xo'p, buni nima? Ha, anavi-ku bu. Kuveldanik. Endi men buni bildim nimaga ishlatishni. Boya urasan dedik-ku. Isqirt hozir kelib qolmaydimi? Qoch, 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 yugur, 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 yugur. Eshikni yop. Eshikni yop. Close. Buni o'chir. Bitta ustida hech narsa yo'q edi, to'g'rimi bizda? Bo'ldi. Kir, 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 kir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamtarabib. Menga ovqat olib keldi. Qanday mehribon basharasini qara. Maskenga sani isqirt, maraz. Ovqatni ber menga. Well, wait a Ona boshqadi. second. Ikkita tuxum qaynatib ke. Zavtrakka zo'r ketadi. Something's wrong here. Hech narsa bo'lgani yo'q. O'tiribman mana bu yerda. Goddamn imagination. Bunday borib kel, borib kel. Badan tarbiya qilib o'tiribman, mashq. Hayda. Nima olib keldi bu? Xo'p, oldim. Tagidagi. Tagidan olmas ekan. Nima bu? Hech qaysi ochilmaydi. Taxtani nima qilaman? Et, aytgancha suvni chiqar dedi-ku. Ey, aytdim-ku, sanga hammasi qodir demoqchi. Itam chiqmadi, bo'q ham chiqmadi. Yo, onanggi magara badanim titrab ketdi. Isqirt o'lik bor ekan mana bu yerda. Amaki duo qilib qo'yamiz haqqiga. Necha yoshasiz, boshingizni qarang. Xo'rlayverib, mening ham shu yerda yashiringan bu bechora keta olmay qolib ketgan. Pastga tush, osil tush. First you lift ne elevator. Lift uni ko'tardik. Kalt. Mana kalt. Mana tiq. Tiq. Qisqa. Ana u bilan ko'tarish kerak. Vuy dat, voy dat, voy dat, voy dat. No power. Energiya kerak deyapti. Energiyani qayerdan olaman men senga? To'xtada. Mana senga energiya bo'ladimi? Shit. What's that noise? Isqirt kelar. I should lock the door to have enough time for escape. Dur deyapti. Eshikni yop deyapti. Nima bilan yopaman? To'xta. Kalla ishla, kalla ishla. Qoch, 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 qoch. Qoch, qoch, qoch. Yugur, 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 yugur. Bu qachon ko'tariladi? To'xta. Bitta orqaga qayta. Kelmadi bu. Open the door right now. Qoch, qoch. Bu. Tez, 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 tez. Chiq, kelyapti, chiq. Chiq. Chiq, kelyapti. Bu. Mana endi men hozir ushlolmasa bo'ldi. Tush, tush, tush. Xayr, amaki. Eshikni ochdi. Yo, ocholmadi. Ha, ochdi ana. Where are you? Qayerdasan? Enangni yerdaman, tushundingmi? Enangni yerdaman. O'tiribman bu yerda. God damn you! Seni va bu ushlayman dedi shekilli yoki o'zini tilida so'kdi menimcha. Ushlolmaysan kerak, tushundingmi? Ish qilib saqlay olmasa bo'ldi, mana devor orasida. Nechun? Taqayman. Nima? To'g'rimi? Ha? Kim yig'layapti? You fight a lot of fun. Hayda yut. Men yutibman. Exit next deyapti. Keyingi o'yinchiga exit yoki retire. Bu nima? Retire. Yo'q, kerak emas bizga. My friend threw a party tonight. Lots of people all drinking and having Tushunarli. fun. O'rtoqlar, videomiz cho'zilib ketmasligi uchun keyingi videoni ham agarda kommentariyada yozsanglar o'rtoqlar yana chiqaramiz. Bugun bunchalik cho'zilib ketaman deb o'ylamadim. Lekin mayli, shunisiga ham shukur. Vaqtimiz cheklanadi ancha. Cheklanadi deb ancha qisqardi. Yaxshi, 15 minut bo'ldi. Xullas, nima ham deymiz o'rtoqlar, barchalarga omad, charchamanglar. E'tiboringlar uchun barchalarga rahmat o'rtoqlar, e'tiboringlar uchun. Dushi hurmatdasizlar, sizlar bilan albatta Yu Sanjar bo'ldi. Ko'rishguncha o'rtoqlar. Xullas, bu keyingi anonimiz ekan. Manimcha boyagi odam bo'lsa kerak. Xullas, bunaqa bunday yuraveramiz. Shu bilan o'yinimiz keyin ikkinchi qismini chiqaramiz albatta. Sizlar bilan albatta Yu Sanjar bo'ldi. E'tiboringlar uchun rahmat kattakon. Oxirigacha ko'rganinglar uchun rahmat. Like va komment albatta esdan chiqmasin o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ko'rishguncha.